kimyoviy muvozanat yetmish to'rtinchi test metan plyus suv so vodorod reaksiyada metanning ellik foizi suvning qirq foizi sarflanganda muvozanat qaror topdi reaksiya mahsulotlarining muvozanat konsentratsiyalari yig'indisi o'n uch mol taqsim litr bo'lsa metan va suvning boshlang'ich konsentratsiyalari yig'indisini aniqlang reaksiya tenglamasini yozib olamiz demak n a d m yozib olamiz bir bir demak vodorodni yoniga uch qo'yishim kerak oltita vodorod bor bitta kislorod qolgani teng demak metanning ellik foizi suvning qirq foizi sarflanganda muvozanat qaror topbdi mahsulotlar yig'indisi o'n uch mol tasim litr qanchadir x metan reaksiyaga kirishsa suvdan ham xuddi shuncha reaksiyaga kirishadi va hosil bo'ladi mana bu yerda sodan x mol va 3x vodoroddan hosil bo'ladi dastlab bular 0, 0, x, 3 x endi mana bu x metanni 50% ya'ni dastlab 2 x bo'lgan degani bu muvozanatda x qolgan a bu x suvni 40 foizi demak x 40 foiz yuz foizi qancha deymiz shunda kelib chiqadi demak ikki yarim ik dastlab ikki yarim x bo'lgan keyin muvozanatda bir x ix qolgan hammasini yig'indisi bu yerda muvozanatdagi moyllar bir yarim x x ikki yarim x plyus x uch yarim xga uch x demak olti yarim x bo'ladi olti x ik muvozanatdagi hamma mollar bizga berilgan konsentratsiya bu 13 mol taqsim litr o'n mol taqsim litr bu muvozanatdagi barcha moddalarni moli bo'lishi kerak demak x ikkiga teng bo'lishi kerak bu yerda ikki qolgan bo'lishi kerak demak o'chiraman joyiga yozib chiqaman hammasini bu yerda ikki bo'ladi bu yerda bir yarim bo'lsa 3 bo'ladi x 2 bo'ladi 3 x 6 bo'ladi 6 bo'ladi endi metan va suvning boshlang'ich konsentratsiyalarini mol moltasimlitrni toping boshlang'ich konsentratsiya kerak bizga 2x bu boshlang'ich konsentratsiya 4 bo'ladi metanniki 25 x boshlang'ich konsentratsiya demak 5 bo'ladi suvning konsentratsiyasi 4 va 5 demak yig'indisini hisoblang deyapti 9. s variant